Okey, ben ishonmayman. G'ijim bo'ladi bu, okey? Bundan kattalari ham bosgan, baribi g'ijim bo'lmagan. Okey, davay, bitta siningizda. Qani ketdi, da. Mana, okey, ichkariroq chiqib beraman. Tiqing, tiqing, tiqing. Okeylar, ko'ringlar, g'ijim bo'lmasa, bitta like bosasizlar. Bosing, okey. Ketdi, ketdi. Opa, qani, qani, qani olingchi. Mana endi qarsin shuni ko'ramiz-da. Qani, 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 okey, men ishonmayman. G'ijim bo'ldim, bo'lmadimi? Nima deb o'ylaysizlar? Kusturinglar. G'ijim bo'ldi, lekin okey, mana mashina tonda turadi. Okey, bundan kattalari ham bosgan, mana ko'rasiz. Oo, bu qani, qani orqalarini ko'rdingiz-chi? Okey. Dahshat-ku. Bemalol bu kostyum shuni qidir yurishadi, okey, okeylar. Okey, qatki bu o'shandan gapiring. Turkiya mahsuloti, okey, materialdan tikilgan. Okeylar, g'ijim bo'lmasa ekan, gap yo'q. 5 lekin bor, like bosib qo'yinglar. Safarga chiqsanglar boru, chimadangi g'ijimdan sob kelsanglar ham bo'lar ekan. Okeylar, Rivaldi do'konidan yengilikni bombasi. Nextda hamma biladi-yu, Nextdan 200 metr pastga tushsanglar, yangi filial ochibdi. İçinde klasik, pul klasik kimli dehşetleri var. Yani, korosdan finkeleyen var. Bir adı bana herkıl, kostümlü, şimli. Ben bir adı oyu kimlerin var. Şi, cinnelerden köp koyuşan. Okey. Asartimetli bomba. Mehmet de uzaylarını takoyum da korup korup. Libboy'dan köp turseli böyle. Okey. Keliyle hakikaten Clint Bob kolası. Okeylerimizi branche kol. Narkları var. Şimdi şikeler. Hacım korsan şahsı mıydı? Ama bu yaptı şey. Gap ya. Bana turşu, bana turşu. Gap yo, gap yo. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldirganmiz. Okeylar, bitta narsaga tushunmayman. Instagramga natqotdim yo storiesmi? Qaranglar. Storiesi 140,000 odam ko'rgandi, keyingi stories 109,000. Oldingi safarda ham mana bunaqa bo'ldi. Boshdagi storiesi 110,000 odam ko'rayotdi, o'rtadagi storiesi 140,000 odam ko'rayotdi. Bo'lmasam, keyin qo'yilgandi, lekin birinchi qo'yilgan storiesdan prosmotri baland bo'lib ketdi. Nimaga shunaqa, kim biladi? Sizlarda ham shunaqa bo'yaptimi? Yoki deb bir xil aytayapti, okey, o'sha stories topga chiqib ketib qolgan deyapti-da. Nimadan xarob bu narsa? Okey, men o'ylashim bo'yicha samolyot ikkitadan bo'yaptan, yuvorishgan deb. Ha, yuvorishgan-a? Ha. Lekin u yuvoriladiganlik story ham emas-da, o'shanga tushunmadim cho'ti. Instagram sal mana qo'yib qotdi-ku. Ko'pchilik radar xarid qilyapti-da, lekin shu radardan baraka topmadim deyapti-da. Mana Neoline xarid qildinglar, okeylar. Shunaqa baraka topasizlar, okeylar. $160 77.00S, okeylar. Exit modeli mana ko'rasizlar, 2.5 bo'lgan, okeylar. Shunaqa kuchli uchaveradi. Tog'ga chiqib olsa-yu, bitta radarga tushsanglar ham, okeylar, 100 dan tepi normalniy summa keladi. Bitta mana shu radar pulini shtrafiga to'lab olasiz. Undan ko'ra bitta xarid qilib qo'yinglar, okeylar. Xolasizlar, mana qilib Wi-Fi orqali abonement qilinadiganlik 88.00 bor, okeylar. Lamborghini dizayn bo'lasizda. Moshni antiradarni yorvorishini mana shu Neoline bo'ladi, okeylar. Bir nechta mashinani taqib tashlaymiz. Kuniga ishoninglar bir 10 taga yaqin mana shu radar sotamiz. Nimagaki ishonchli radar bor. Ko'pchilik gapirish mumkin, Neoline bo'lmaydi yo bo'ladi deyshadi. O'sha gapirgan odamning o'zini mashinasida Neoline turgan bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilinglar, o'zimizning usunovkalar bilan chiroyli cho'tki qilib beramiz. Donika, okey, qichityapsiz menikini bor, okey. Diskamni yechib qo'ydingiz-da, okey. Uje diskari sirgim kelyapti. Ikkitasini qo'yib qo'yganingizni qarayman oldimga. Zo'r bo'ladi-da, 22 taqish kerak-da. Tuningda yurgan bola 20 diskada yuradi. Qanaqa yuradi 20da? 22 da yurish kerak. Gap yo'q, lekin Donikam Ibrohim bitta ballonni o'zingiz yechin dedi-da, qaranglar. Nima bo'lib ketdi? Ha, shunaqa bo'ladi. Okay. Mehnat oson emas. Haqiqatan haqiqiy halol mehnat bu, bor. Mehnat bu, o'sha gaplarni anglamay qotdi. Qarachi, okay, o'zim mashinamni nimaga olib keldim? 3D razval, balansirovka qilmoqchimiz. Rulim uryotimi-da, aka? Ha, rul uryotdi-da, o'shanga ancha damir shunaqa deyaptilar. Master class o'zim ko'rsatib beradi-da. Qarachi, 80 dan balanlasiz ko'ris rul uryotdi. Aka, sizlarda ham shunaqa bo'yotgan bo'lsa, tez qaratish kerak. Bo'lmasa nim-nimalar ketib qoladi. Bo'lmasa xadavoyga bu ta'sir qiladi, rulevoyga ta'sir qiladi, chunki qaltirab, sekin-sekin yedirilib maydalanib qoladi. Shunaqa o'ynashib. Okeylar, qimmat mashina, qimmat diski taqqansizlar, razval, balansirovkasini vaqtida qildirib yuringlar. Sizlar mashina ham cho'tki deyapsizlarmi? Aybini topib beradilar. Nima qilib bo'lsa ham mana mashina inson aybini topib beradi. Xolasizlar, diskan taqtirib yuboradilar, bor. Kevursda o'zi patkichga kelgan odam ham balon taqib ketyapti o'zi. Okeylar, davay, kelinglar. Xudo xolasi bizdan diskga balon xarid qilsanglar, ustunovkasi, balansirovkalari mutlaqo bepul, bor. Mana mashina insonni tanib olinglar. Shu odam sizlarni kutib oladi. 70 ming simga Glampolik, okeylar. Pachti $5 bo'ldi narxi.
Okeylar, bu polik o'zi 50-60 dollar sotilgan. Gilam polik. Ha, ko'rasan, o'rta sandiq naqshlari bor, gilam, chetda kantlari ham cho'tki tikilgan, orqa sandiqi tikoni bor, surilib ketmaydi okeylar. Faqat Malibu 1G, boshqa mashinalarga yo'q. O'shaning uchun narxi 70 ming so'm Malibu 1G. Kimga qiziq bo'lsa, tezroq olinglar, bo'lmasam qolmaydi. Mana shu bratanga bitta poddeshka bera olmasanglar bo'lmaydi okeylar. Shu bratan mana shu yerga chiqqanlar. Mana shu mashinalarni klientlar bilan savdolashadi. Yana kimga savdolashaman ukam? O'zimni odamga savdolashganning narxini tushunaman, to'g'risi. Sizlar uchun, sizlar uchun hammasi tekinda, yana e'lon bor-ku. Ani kuni aytdilar, "Bor, biz pullik qilamizmi?" dedilar. Men "Oke, yo'q" dedim. Hali ancha tekinga qilasiz ham, "Men ukam nimadan unda motivatsiya olaman?" dedilar. Mana oke, podpishklar sizga motivatsiya beradi. Okeylar, bitta ko'rsatib qo'yinglar. Mana zo'nar kanalni atmetka qilganman. Mana shu bratan yurg'azlarlar, o'zimni yaqin okam bo'ladilar. Kirib bangalatib podpisas tashab qo'yinglar okeylar. 3.5 oy namir tekinga qo'yib olganmiz. Ko'pchilik xursand bo'ldi. 100 tadan oshuv mashina sotildi-da. Sizlar oke, faqatgina like, comment yozib turinglar, podpiska tashlashingizdan chiqmasin. Gapir. Bitta ko'rsatib qo'yinglar. 100 ming bo'lishlari uchun ozgina qoldi. Mana shu 100 ming qilib tashlanglar, ishoninglar. Avto tuningda ishlar ja avjida ketyapti. Mana bu yerda to'polon, nimadir ulab yozdan, yo'da ham pon mashinalarga uslubiga ko'rsatamiz. Ponni ketgan, o narogacha. O naroy ham bor. Xo'p, avto tuningga klientlar nima uchun keladi, bilasizmi? Bu yerda hamma suvgalar bor. Masalan, boshqa servisga borsanglar, boshqasi qildirmoqchi bo'lsanglar, boshqa joyga borasiz, sarson bo'lib yurasiz-ku. Okeylar, kassa pravdasizlar bor. Evakor polik, mana bu broni plyonkalar, moy almashtirish xaddo, shu mezirasa 3D razvar, Sakamaka do'konimizda, do'kon kodda tuning center naroda, polirovka, keramika, AC elektrik, xaddovoy, libo himskichcha bor-da. Hamma ishidan xalq beramiz. Shuna kelasizlar, ofisi chekrasizlar, mana bitta mazza qilib dam olib o'tirasizlar. Kelsanglar mana BioLife suv ham bor. Olasizlar, anor ham beramiz. Anor yegandek bo'lasizlar, bor. Kambio. Kecha primoy efirda Mo'minov degan bratan mana shu koptonni yutib oluvdilar. Mana bratni o'zlari ham shetdilar, keldilar. Oke, kopto sizga original Adidasga Olimpiadaga qo'yilgan kopto mana shu bo'ladi, oke. Rostami, oke, rostami? Rostami. Qayerdansiz, oke? Olmaliq. Olmaliq. O'h, olmaliqlik bormi? Bratani paddeskga qilib qo'yinglar. Oke, to'g'risini ayting. Nechta bir yozdingiz komentariyada? 5 ta bir yozildi. Qaraydi, 5 ta bir yozildi. 60 mingtadan oshuv komment bo'lgan, o'shani ichidan mana bitta mana shu inson yutdi. Gap yo'q. Okay, mana bu Legoni ham qo'yganmiz, shuni ham o'ynang, yutib olishingiz mumkin. O'ynaganmisiz buni ham? Ha, bunga emas. Lekin yutsangiz qoyil qolaman. Lekin oke, bu koptonni sota olmayman faqat. Nima qilmoqchisiz? Sizni bangalab tashadaki kanalda. Sotasmi, oke, buni yasatib qo'ying u joyga. Gap yo'q, bratan, omadingiz bersin. Rahmat, aka.